Bilan men Carter Minecraft va Mr. Crown. Bizda yana bitta yangi do'stimiz bor, lekin u gapirishni xohlamaydi. Skinga e'tibor bermaysiz. Men yangi skin olgan edim. U skinda ham o'ynab turaman. Qani bo'lmasa ketdik. Bugungi videomizda qo'ydan epik narsalar beradi. Maqsadimiz esa Ender Dragon'ni urish. To'g'ri ham epik narsalar bermaydimi? Yo'q. Mayli. Cho'chqa go'shti berdi. Va bizga mis bloki. Tezroq qo'y topishimiz kerak. Men qo'y topib o'ldirib ham bo'ldim. Hop do'stlar, yangi qo'y topishimiz kerak biz o'zimizga. Hamma joyda izlasin. Men qo'y topdim men. Ikkita qo'y topdim. Yaxshi, men ham qo'y topdim. Yo'q, İçinden bir olmos. bola tushdimi? Cho'chqa ekanmi bu? Menga olmos ishton berdi. O, i? Dunyo unaqa faqirni ichidagi Aksalot berdi. Aksalot. Nima bu endi? Qanday epik narsa? O'g'ri topdim, ikkita topdim. Menga esa darajali butulkalar berdi. Menga tegma, meniki bu. Mana kulrang qo'y meniki edi. Hammasi kulrang-ku. Ha, mana aqindagi. Ha, mayli, hech qisi yo'q. Baki, baki. O, menga zumrad bloklarini berdi 6 ta. Yaxshi. Men buni savdo sotiq qilaman buni. Nima berdi senga, Kay? O, portal ramkasi ajoyib. Ikkita bo'ldi. 54 ta men zumrudim bor. Qani qo'y? Ana, bemalol qishloqlar bilan savdo sotiq qilsa bo'ladi. To'g'ri aytasan. Do'stlar, skinga e'tibor bermaysiz. Yangi video olganimizda shaharda bo'lgan edi. Shunga skinni almashtirgan edim. Albatta. Lekin u ikkala skinda ham o'ynab o'ynayman. Qo'y, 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 qo'y. Topdim shekil, qarang, ko'zimga ko'rinadi. Mr. Crown, Kay, agar siz junini kesib olsangiz, undan ham, o'zidan ham epik narsa beradi va ikki karra tezroq olamiz. Bizda qaychi bor ekan? Demak, chiqib ketib bor. Demak, hech qayerga chiqib ketganing yo'q. Sen endga portal qo'ygan ekansan, o'sha yerga kirib ketding. Ehtiyot bo'l degan edim shunga. Oxirida uchrashamiz. Men qo'y topishga ketdim. Men bizda qaychi bor ekan, junni qilib tashlayman. Ikki karra tezlashtiradimi? Endigi olamiga yo'l olding sen. Aksalotini suvga qo'yib yuboraymi ozod qilib? Mayli, o'zing bilasan. Ha, ozod yursin. Xayr. Meni eslab turgin. Sog' bo'l. Paqir kerak bo'ladi. Paqirga suv olib ol. Ha, bo'pti. Uni qo'yib yubordim. Qo'yib yuboringlar. Kay, Kayni oldimizga chaqirib olmasak bo'lmaydi, sababi u boshqa joyga ketib qolibdi. Qo'ylar, ha, gum bo'lib ketdi. Doim har xil hayvonni epik narsalar qilsak, o'sha hayvon yo'q bo'ladi. To'g'ri aytasan, lekin hech narsadan epik narsalar qilmasak, hammasi Men mana shu. qo'y topdim. Yo'q, do'stlar, men portal topdim. Voy. O, menga sehrlangan bolta berdi. Yaxshi. Qo'y ham endi qo'yni o'ldirsam ham epik narsalar beradi. Albatta beradi. Voy, ikki karra. 3ta zumrad blogini berdi. Zumrad. Yaxshi, bularni Yana bitta qo'y olamiz. topdim. Bironta men topolmadim. Menda olmosli bolta bor, sehrlangan. Menda olmos, oltin topor bor. Ikkita. Qandaydir narsa berdi menga. Nima berdi? Hozir ko'rsataman. Tushib ketdi. Do'stlar, hozir biroz ko'ngil xushlik qilamiz. Suv blokini berdi. Faqir. Mana, o'zing ko'r, portal. Portal. Oh, senga yaxshi narsa beribdi. U bilan biz adiga o'tishimiz mumkin. Yo'q do'stlar, menga ham portal berdi. Yo'q, ikkita qo'y topdim bittada. Men ham, menda ham yana do'stlar har xil portallar berdi. O, oltin olma. Ametis. O, yana unaqa blok berdi shunaqa. Menga ham juda ko'p berdi portallarda. Albatta yuribsan. O'l. Albatta yoningdaman, Kay. Yana o'shanaqa portal. Yaxshi, portalda muammo bo'lmaydi ekan. Suv Yana bormi bu yerda? Yo, qani hozirgi qo'y. Qochib ketdi hali. Yo'q, ovqat ber. O'zi menga как раз ovqat kerak edi. Yo, qo'y yo'q. Qo'y nega yo'q? Qo'y Hamma joni yerda bor. Yo'q, hozirgi qo'y mana ekan. Bu juni chiqib qolibdi. Ha, albatta qo'ylar jun chiqishi mumkin. Chiqadi. Yo'q, menga zaharli damlama berdi. O'zingni o'zing o'ldirib qo'y. Zaharli narsa yemaysan. Ha, O'zimni o'zim o'ldiraymi? aslida ham oplaysan-da, Kay. O, yana oltin Cho'chqa oldim. ekan. To'xta, ha ketasan. U oltin sous berdi. Yaxshi-ku ovqat. Ovqat Yo'q, do'stlar, pastga qaramabman ha. Men uchaman. Meni inventarimda zaharli damlamalar. Orqasidan dum bo'lib yuraman. Oho. Do'stlar, bizga qo'y kerak. Men rosa qo'y topdim. Men bironta topdim. Lekin bironta zirh bermadi menga. Menda kuch damlamasi bor ekan. Zombilar- Menda kuch Ye, Menda kuch damlamasi bor. Meni o'ldirish uncha yaxshi emas. Kim o'ldirdi seni? Hech kim o'ldira olmaydi. Bittada O'ldingmi? men o'lganim yo'q. Men uchaman. Menimcha kech tushyapti. To'g'ri aytasan. Men hozir bitta qo'y topib yonlaringga uraman. Sigir. Sigirdan Ye, epish sigir ham narsalar bor ekan. bormi? Yo'q. Voy. Bor edi sigirdan epish narsalar. Bor edi, hali qo'shganimiz yo'q bu videoga. Keyingi video bo'lmasa. Albatta, keyingi video shundan bo'ladi. Sigir topish mushkul lekin. Nega mushkul? Ko'p ham chiqmaydi-da. Mr. Crow, men seni oldingaman. Qani sen? Orqa orqa Ha, tarafda. Kel, kel, baqa kel. Hatto sizlar Men senga damlama beraman. kech tushyapti o'zi. Buni ichib mazza qilib i. Hey, Nechta joning qoldi? To'la meniki. meniki 6,5 ta. Men senga damlama bermoqchi edim, sen meni urib tashlayapsan. Qanday damlama? Ha, ko'rasan-da hozir. Me, O, jo'ja. me. Tungi ko'rish effektimi? Ha, ichib ko'r. E, отравление ekan, ha? Ha, ichmaysanmi? Yo'q. To'xta. To'xta, birga ketamiz. Qayerga ketasan? Chig'anangni bolasi. Me. Chig'anangni bolasi. Bir mazza qilgin. Mr. Crown, qayerdasan? Men tunda ko'rinmasman. Ko'rib qoldi. Ey, ey, bo'pti. Yu. Meni o'ldirish uncha munchasiga emas. Men qo'lim terlagani uchun o'ldirolmayapman. Men oldinga O, men mana yana bitta Mr. Crownni ko'rdim, topib oldim. Ye, kel. Ye, oldinga. Menga ta'sir qilmadi. Hey, hey, to'xta. Ye, ey, mol, ey, mol, ey, mol. Ha, ketyapsan. O'l. O'l, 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 o'l. Otang bolasi, o'l. I zombilar. Kel baqa, kel. Toychag'im, kel. I, ha, bittada o'ldi. Yaxshi. Bizga qo'y kerak. O'rimchak bormi? O'rimchak. I, Mr. Crown, bu nima qilganing? sen o'ldirish qiyin edi-yu. Jonim o'zi kam edi shuning Yo'q, uchun. yo'q, men uryapti shuni. Oram Skeletlar. kamon o'tyapti. Qo'y, men chiqolmay qoldim. O'ldirishmi sen? Kalta o'ldir degani. Men oltin olmamni yeb olmasam bo'lmaydi. Ey, creeper, qoch! Tiqilib, o'l, tiqilib. Sal sekinroq. Ma harom creeper. Uy portlab o'l. Menga ta'sir ham qilmadi. Bu yerda lava ko'li bor ekan, do'stlar. Ha, bittada. Uy, Yo'q, lava ko'li emas. Portal. Xit qilib yubording, skeletkalar. Ma. Bittada. Yana skelet. O'rimchak uryapti kim meni. Ha, o'rimchak. Kay, hamma yerga portal qo'yib ketaverma. Yana o'rimchak. O, qo'y bor ekan. Qo'y topdim men. O, men seni ko'rdim, Kay. O'lib qo'ydi. O, qoch, qoch, qoch. Ye. Bor. Bitta лайфхак bor. Qo'y. Qizil Aytaymi? ko'z yuribdi, qizil ko'z. Aytaymi? Aytchi. Aytdi zombi ham bor. Kay to'xtab qolgin. O'rgimchaklar yorug'da hech nima qilmaydi bizga. Do'stlik, lekin kechqurun ular vahshiylashib ketadi. Buni hamma biladi. O zombi kelyapti. Men qo'yapti. Bronyali zombi, oltin bronya. Sherik uchun qasos olmoqchi. Do'stlar, menimcha biz kunduzi qilmasak bo'lmaydi. Hech uzr so'rayman buning uchun. O'zimni ortdan suvga. Yaxshi qilding. Uzr so'rayman. Baliqlar ham bor ekan. Men kamonim oldim. Yo'q. Bor ekan. Men qo'y topdim do'stlar, juda ham yaxshi. Senlarda ertalab bu bo'ldimi? Senda bo'lgani yo'qmi? Ye, menda bu bo'ldi. Yo'q, bu yerda katta zombini minib olgan kichkina zombi bor. Ye, skelet kalla. Skelet kalla. Shekilda. Ha, voy do'stlar, qo'yni ham minib oldi hatto. Ye, bitta obsidian qo'yib tashlabdi shunda. Men qo'yganman. Sindirma. Nimaga? U yerda end portal bor. Ye, qo'y topdim. To'xta. Shuni olamiz birinchi. Ana, men ham topdim. Oltin so'z berdi, endi o'zini yo'q. Kamon berdi, yaxshi menda o'q bor. Menga Menda ham o'q bor. Suv blokini berdi menga. Yo'g'i? Mana 3 ta suv bloki. Yaxshi. Shu bu suv blokmi o'zi? Lapis lazuli ekan. Suv deb o'ylabman, uzr buning uchun. 27 ta lazulit bor. Menga hatto ko'mir rudasini berdi. Qo'y topish kerak yana. Shunchalik yaxshi epik narsalar bergan. Menga olma berdi. Cho'chqadan epik narsalar qilganimizda juda ham ko'p epik narsalar bergan. Hattoki elektr ham bergan. Ha, endi qo'ydan men ham beramkan. Lekin bitta yaxshi tarafi ikki karra qo'ydan narsa beradi. Har bittadan. Hech his yo'q, hazatda beradi-ku. Qo'y topishimiz kerak, qo'y. Qo'y qayerdasan? Yana ikimizni topdim men. O'zingizga ovqat ham yig'ib oling. Men ovqat to'la. Kimnidir orqasidan ketyapman. To'xta, kartel sen ekan. Ortingdan kelyapman. Meni urmagin, Mr. Crow. Bilmayman. Bitta aslaham bor, zombidan tushdi. Qayerdasan aka? Bo'ri, bo'rini urma. Hozir olamga chaqirib olaman. To'xta, men bo'riga narsa beraman. O, ana. Men urmayman endi, bo'ri urib qo'yadi itim sizlarni masalan. Topdimi? Men uraman bo'ringni, men uraman. Men uraman. Os bobek, os. O'ldir bobek, o'ldir. Os bobek, os. Os, os, os. Os. Yo. Mening kamonim shunchalik kuchliki, hatto sening vahshiylar. Men itimni o'ldirib itingni ham o'ldiraman. Qasos olaman baribir itimni. Itim uchun qasos olaman. To'xta. To'xta, nimalar, to'xta. Qochalaman deb o'ylayapsan. Itim uchun baribir qasos. Bo'ldi, Mr. Crown hazilni yig'ishtiraylik. Men baribir qasos olaman. Men itim zo'rg'a topdim. Yo'q, qo'y bor ekan. Yana bitta bo'ri. Mayli do'stlar, tezroq biz epik narsa olishimiz kerak. Demoqchi edim. Bo'ldi, Mr. Crow urma. Bir dona jonim bor. O'ldirib yuborardim. Menga ham oltin olmaydan ber. Menda 14 ta bor. Bu esa bizga. Nega mana sarixlar nima? Hey, mana nima bu? Hozir oldim. Ikkita. So'zing kerak? Bo'ri Yo'q, Kayga nezit ushlab beribdi-yu. Hey, oltin so'zim kerakmi? Yo'q, bermay qo'yay o'zim. 40 ta bor endi. Yaxshi. Menda ikkita suyak, ikkita kamon, ikkita anavi Meni to'rtcha. skinim zo'r. Men chunki Dream skinida o'ynayapman. Faqat menda ko'rinmayapti. Ne qarshi ketding? Ne tashlab ketyapsanmi? Men yoningga chaqirib olay, qayerdasan? Hozir tepaga chiqib. Yo'q, qo'y. Men seni birinchi. Yo'q, men ikkita topdim. Arzon. O, Men o'ldiraman, men o'ldiraman, men o'ldiraman. Ametist berdi. Nima qilasan ametistni? Beraymi ametistni? Yo'q, kerak emas. O'zing ber. Keyingi qo'y meniki. Mayli, keyingi qo'y seniki. Topsang agar. Topaman. Menimcha bu yerdan ketishimiz kerak. O menga nima berdi? Yo'q do'stlar, elitra fireworklar berdi. Men aytdi ikkita qo'yni o'ldirdim. Yana bitta bor. 3 ta ekan bitta. Baki onu yine bolamiz. Baki. Elitra hayotda bermaydi. Firework berdi, demak beradi. Menga unaqa qalqonga o'xshagan narsa berdi. Qalqonni balki. Shunaqa bo'lsa kerak edi. Bitta men buloq topib oldim. Cho'milish kerak. O menga mana oltin sabzi berdi. Yaxshi. Yana bitta it. Kel, baqa, ikkita ekan. Mana momo aytdim-da senga. O'zimni o'rgatib olaman. Ha, paqir. O'zimni o'rgatib olaman. Kel, mana suyak. Ocha ekansan. Bitta suyak. Menda ikkita suyak bor. Afsuski o'rgatolmadim. Bitta suyagim bor edi. Bular hali beryapti bizga chiqishga. Menda qilich bor, Mr. Crow. Menda bolta bor, sehrlangan, olmos. Menda ham almazni. Shuning uchun ko'p zo'raverma. Bitta urib yo'q qilishim mumkin. Gapingda javobmi? Javob. Ke birga bir PvP. Bitta qo'y topib olay. Yo'q, qo'y yo'q ekan, ke birga bir. Ke. Ke. Uy, qanaqa bu sehrlangan? Gapingda turasan, Mr. Crow. Qo'lim terlab qoldi. Boshqacha ham terlagan yo'qmi? Men qayerda paydo bo'ldim? Ye, mana kim bu? Spamlasan. Skelet kalla. To'xta, kayni topib oldim. O, o'zimiz mashina olamiz. To'xta, kay. O'ldirib tashlayman Baki. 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 Ma. O'ldirib yuboraman. O'ldi. Ye, ana. Shu zombi ham bor ekan. Do'stlar, biz tezroq epik narsa olib Ender Dragon'ni urishimiz kerak. Shuning uchun epik narsalar qidiringlar. Nezirga borish kerak hozir. Nezirda nima qilasan? Bizda portal turgan. Portal. Mana qo'y topdim. Ikkita. Yaxshi, tezroq o'zingga 4 ta narsani ol-da, keyin ayt nima qilganlaringni. Qayerda qo'y? Olimjon hoji. Xo'p, do'stlar. Bizga qo'y kerak, juda ham kerak. Men ikkita qo'y o'ldirib oldim. Nimalar berdi? Ana urgan kuchaytirar ekan. Keyin unaqa qandaydir damlama. Ha? Qanaqa damlama bu? Tezlik ekan. Vo, tezlik. Bittasini o'zimga qo'shib olaman. 8 daqiqaga. Ana, tez bo'ldi. Endi hech qaysidan yetolmaysizlar. Men bilan poyga o'ynaysanmi? Okey. Yana bitta qo'y topdim. Hey. To'xtab turing, o'ldirib olay. O, qanaqadir? Ke, o'ynaysanmi? Bir, To'xta, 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 to'xta. Bunga qanaqa blok berdi? Nima bu? Portal name. Bu Warden yoniga qilik. Wardenni oldiga emas, end yerga qo'ygin bitta. Ha, bo'pti, bo'pti. Keyin qancha? Ke. Qayergacha? 1 2 3. To'xta. Ha, bo'pti. Kim birinchi suvga tushish? Demak, qatib qolyapti. Ha, tushdim. Men tushib bo'lganman. Men kechagi kuni tushganman. Mayli do'stlar, bizga qo'ylar kerak. Tezlik bir teng yaqinma tezlik ekan. Birinchi darajali, ikkinchi darajali bo'lganda yaxshi bo'lardi. Xo'p, bemalol. Aloqada. Aloqada. Qayerda yuribsan? Menmi? Katta onang. Shuni so'rayapman. Hazillashyapman. Xo'p, do'stlar, yana bizga Aniq qo'ylar bilmayman. ko'proq kerak. Qidiramiz. Nega aynan shu epik narsa qilganimizda qo'y chiqmaydi deyatgandim, qo'y chiqdi. O'ldirib yuboraman sendan birinchi. Ha, menga tushdi. Ey, Nima tushdi ayt. Birinchi. Anvil. Ha, endi. Men urasan. O uchta bilan ikkita jonim qoldi. Oltin olmalaring ko'p-ku. Imon, qanaqa blok bu? Ko'mir blogi. Ha, avval yeysan. Och qolganda. O'zing och qolganing yo'qmi? Urganlarni kuchaytirib olaman. Eh, afsus, yaxshi narsalar ham bermadi. Do'stlar, sizlardan yana bitta uzr so'rayman. Kunduz qilib yuboramiz. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. Albatta. Siz uchun shuncha harakat qilyapmiz. Kimda level nechi? Menda 16. 19. Yaxshi. Do'stlar, Telegram kanal mening Telegram kanalim bor. U yerga hamma modlar va kartalar tashlab turaman. Meniki ham bor. Albatta, kanalga ссылка ni esa kommentariya va описание dan topishingiz mumkin. O'tib obuna bo'ling unga ham. Sehrlangan kitob va ketmon. Bu Qanday? yerdan ketishimiz kerak. Misol, orolcha, bitta orolchada aylanib yuribmiz. Sizlar orolchadasizlar, men boshqa joydaman. Yerda sandiq bor ekan. Qayerda? Mana sandiqda oldim. Uni men qo'yganman. Epik narsalardan tushdi qo'ydan. Abbo, no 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 no. Poyezd yo'l. Poyezd uchmoqchimisan bunda? Yo'q, kondagi hamma narsalarda, kondagi sandiqdan berdi. Menimcha broni ham sindirsin yo'q. Xo'p, do'stlar, menimcha Ender Dragon'ni Oltin baribir tez sinadi. Lekin yaxshi himoya qiladi. Bosh kiyim yaxshi. Men bitta joyda aylanib. Lapis blok, hechqisi yo'q. Lapis blok menga ham tushdi. 20 ta urgan kuchaytirayotganman. Men kamonimni kuchaytirib olaymikan? Buni qarang do'stlar, bosh kiyimda shuncha ya. Shuncha sehr. Nimaga umuman? Ya, mana ikkita qo'y bittada. Ikkalasi ham meniki. Yaxshi. Ikkita qo'ydan 4 ta narsa. Nechta ekan ashqim bitta? Bir-birini ichida turibdi ular. Ikkita kallaga o'xshab. O ketmon berdi. Yaxshi. O? Nima balo bu? Teleskop berdik senga, binokl. Ha, binokl. Uzoqni ko'ra olasan. Qani? Bosib turgin. Qani binokl? No, binoklmi? Yo'q, ametistchasi. Binokl nima qilaman? Ketmon. Ketmonni bitta sinab ko'ramiz. Negadir nezerit bular menga kerak emas. Nezeritdan ketmon. Buradan keyin Fortuna effektini mending. Birdan yaxshi ekan. Kristal berdi, yaxshi. Menga eshik kerak. Eshik. Yasa. Kristal menga bergan. Menga ham kristal bor. Yo'q, qo'y, qo'y, qo'y. Yo'q. Qo'ymas ekan. To'g'ri ekan. Bosh ko'rin, oq bu ko'ringan uchun qo'yibman. O, men qo'y topdim. Mening kuchli unaqam tugadi. Regeneratsiya berdi do'stlar menga. Va Blaze Sturgeon. Voy, qo'ylar ko'pligini. Oltin olma. Va urgan kuchaytirayotgan. Endi o'ldiramiz. To'xta, yana oltin olma. Xo'p, keyingisidan nima berdi? To'xta. Vo, vo, vo. Zo'r narsa berdi, hozir aytaman. Vo, ikkita zo'r narsa berdi. Firework va Eh, Kay, nima qilyapsan? Loydan ham qurasanmi uyingda? Vo, yana bitta zo'r narsa. Hozir hammalaringga o'qib eshittiraman bularni. Qani? Tak, menga bronya olmasdan zirh berdi. Xo'p. Mushak berdi 35 ta. Yana berdi. Qilich berdi sehrlangan. Smith Breaking Fire. O, Fire yondirib yuboraman. Tez o'ring. Ke, birga birga kim? Uni zirhda Kayga beramiz. Bechorani hech qanaqa ustasi yo'q. Iye, Nezritdan oyoq kiyimi bor u Kayda. O'sha xolos. Ular bo'lsa ham juda zo'r sehrlangan. Himoya qilinadimi? Yo'q. Nechta portaling bor? 31. Menda 16 ta Nezirniki, 8 ta Entiki bor. 31 ta meniki Nezirniki, Entiki 11 ekan. Yo'q, men lava ko'l topdim. Fire. Iya, yana bitta qo'y. Qo'ylar vashshiy yayloqda ko'p chiqadi. Yana bitta qo'y, ikkita. U oltin blok, 4 ta. Va o'ldiraman seni, yonib ketdi. Nima berganini ko'rsatmadi. Bizga blasterlar kerak emas. Shishgalka mayli tura qolsin. Endi Dragonda dinamit bostirib o'ldiramiz. Ishton berdi. Olmosdan sehrlangan. Men bronni ham tiklab olyapman. Yaxshi. Kimga kirka chiqdi? Menga emas. Men ko'raychi, ya'ni 4 ta anaqa, bitta olmos, 3 ta temir blok chiqdi. Uyim bitsa sizlarni mehmonga chaqiraman. Mayli. Olamiz. Elitra chiqsa bo'ldi. Ha, menga oyoq kiyim chiqsa, elitra bilan oyoq kiyim chiqsa bo'ldi. O, men qo'y ko'rdim do'stlar. Palokat. Totem berdi do'stlar. Oh, shukur. Rostdan ham kak totem. Bu NCT'ning. Yo'q do'stlar, nima berganini ko'ringlar. Nima berdi? 6 ta temir kirka beribdi. Hech qisi yo'q, kiyib olamiz, bizga Yana kerak. bitta qo'y. Men omadim kelyapti bugun. Pastlikka tushib ketdi tentak. Menga bitta kirka kerak xolos. Elitra tezlik. kerak xolos do'stlar. Boshqa hamma narsam bor. Menga ham elitra kerak. O'sha ham bor. Menda 57 ta endi portal berdi. U nima qilaman? Tashlab olar-ya? Yo'q. Amal menda bor, tashlab yuborib qolaver. Menda ham bor. 23 ta bo'lib ketdi. Do'stlar, qaychi bu yoqqa o'tmaydi ekan. Faqat oxirida turar ekan. Tezlik qo'shib oldim o'zimga. Yana qo'y topishim kerak. Buni qilichimni kuchi umuman ketmayapti. Nimagadir. Pachinka bordir-da, ana u nima edi? Urgan o'rniga urgan olsang, qaytadan tuzatib beradi. Qishloqda olsakmi? Qishloqda qo'y juda ko'p bo'ladi. Ko'p bo'lmaydi. Cho'chqa ko'p bo'ladi. Qishloqlar cho'chqa boqadi. To'g'ri. Mol ham boqadi. O'toqlaringni boqadi. Darsini o'toqlaring. Xo'p, do'stlar, bizga ko'proq qo'y kerak, tezroq topishimiz kerak. Endi dragon urishimiz ham kerak. Boshqa yerlarga ham borib ko'ramiz. Juda ko'p jonivorlar spam bo'lyapti. Qayerda? Hozir yo'q joydan cho'chqa paydo bo'ldi. Albatta paydo bo'ladi. Yana bitta qo'y. Bunisidan nima berar ekan? Juningni olaman. O, junidan o, bo, yana portal berdi. Endi o'zingni o'ldiraman. Bittada o'ldi. Va kamon. O'q. Nechta o'q berdi ekan? Bu yerda sandiq va meniki bo'lishi kerak. Instagram, men sening oldingga boraman. Men senga zo'r damlama beraman. Endi ham yolg'on gapirganim yo'q. Ma. Senga kerak bo'lib qoladi. Al. Tezlik damlamasi. 2 darajali ekan. Rahmat aytilsin. Rahmat. Menda yana 2 ta bor. Juda Ot. ajoyib. Ot bor ekan. Egar kimda bor? Hech kimda. Ot kerak emas. Yo'q do'stlar, bizda blok bormi? 3 tanagina olmos oltin bloki bor ekan do'stlar. O, ana endi haqiqatan tezlashdi. Yo'q do'stlar. Qo'y topdim men. Men nechta topdim? Bu Bu yer yaylov uchun ko'p paydo bo'lyapti bu yerda qo'ylar. Nimaga oltin bloklar qo'yib tashlading? Bu yerga o'tish uchun. Voy, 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 tushib ketdim. Do'stlar, kunduz qilamiz. 3-kun ham tugayapti. Hop, do'stlar, Mr. Crown bu yerga keldi. Va do'stlar, men qo'yni ko'rdim. Bu meniki Mr. Crown, menikiga tegma. Olmayapman men. Ender Pearl tushdi do'stlar. Va, to'xtatma. Hop, do'stlar. Uni junini ham olish kerak edi. Junini ham oldim. Kallangni kimlardi? Qo'y boshqa yo'q-ku. Menga yana 22 ta. E'tibor bersangiz do'stlar, yapta lifehack. Biz umuman videoni bu videoda to'xtatmadik. Ha, albatta. Chunki biz har doim videoda to'xtatardik, chunki zarur ishlar chiqib qolardi. Albatta, to'g'ri. O'tgan videolarda to'xtatib qolardik. O'tgan videomizda rosa ham muammolar bo'lib ketdi. Albatta. Men uchaman. Shu yuraver. 50 lira beraymi, rosa kam o'tasan. O'zimda ham yo'q-da. Ha. Senga zo'r narsa beraymi, karta? Yo'q, qara. Balki men yonimga yapti senga zo'r lifehack. Ha, uni ko'rdim. Men senga zo'r narsa. Sen qayerda yuribsan? Ha, damlama beraman, ke. Qanday damlama? Yapti sehrli damlama tushdi. Qani? Ana. Suv quyib ichsang bo'ladi. Juda ham kulgili. Hop, menda nimalar bor? O'zimda damlamam bitta qolibdi. Damlamalarni ishlatib yuboraymi? Ichib bo'ldim. Bu 30 daqiqa ekan. 50 lira berdi do'stlar, yo'q. 50 lira? 17 ta olmos beraman. Sotasanmi? Yo'q. Sizlarga zo'r yangiligim bor. 64 ta beraman. Bir kundan keyin Toshkentga yetib borasiz. Yaxshi. Yo'q, Mr. Crown, hech narsaga almashmayman. Nima? Mr. Crown. Mr. Crown. Nima? Sen ham borganingda ishga hozir. Nima bu? Sehrlangan kitob tashlab yuborsa. Ha, u yaxshi sehrlanmagan. Mr. Crown darajang nechi demoqchi edim, 24 ekan. Sen o'tib ketmoqchiman. Zatto, Mr. Crown, menda elitra bor, senda esa yo'q. Yo'q, Mr. Crown, sen qo'ydik, ko'rmabsan. To'xta! Voy, chiqib ketdi. Tegma, tegma, tegma. To'xta. Sendan qasas olaman. Sandiq qo'yib oldingmi? Nima qanaqa sandiq bu? Egar kerak, suyak, bitmas suyak olgan. Yana zo'r uy qurayotgandim. Xo'p, do'stlar, Kay chiqib ketib qolibdi, hozir qo'shib boshqatdan kiradi. Bo'ldi. Senga zo'r narsa tashlab qo'ydim. Sandiqqa qarang. Sen sandiq o'ylab yuraver. Men mana bu yerda yana bitta qo'y topdim. Sen menga. Sen o'ldirilgan yo'qmi? Voy. Seni asali burmadim. Nima balosi tushdi bunga? Zombi kelyapti arqangga. Mr. Crown, mana bu senga. Bosh kiyim. Arqangda zombi ur uni. Yo'q. Urdimi? Ha, bitta urdi. Do'stlar, kim elitrada uchsa bo'ladi demoqchi edim. Oyoq kiyimim yo'q. Tapishkasiz yuribman oyoqimdan. Menda hamma narsam bor. Gaday. Gaday, o'zingga baloyam yo'q. Senikidan zo'r narsalarim bor. Balo yeyapsan. Ke bakar. Sen uy quryapsanmi hali? Uy qurmay o'l. Hozir mehmonga chaqiraman. Mr. Crown, qiliching bormi? She, boltayam bor, kamon ham bor. Mayli, hamma narsamiz bor ekan. Endi Dragon urushga yo'l olsak ham yetar, a? Ana uy qurayotganini nima qilamiz? U shu yerda aylanib yuraversin. Ey, men kamonim sinab ko'rmasin. To'xta, seni bitta sinab ko'rma. O'qing bormi? Och. Sehrlangan kamon. Ota qol, siz. I? Hadi, Mr. Crown, omading kelmadi. Mana To'g'ri, bu marta qutqarib qolsin. Necha joning ketdi? Bir donagina. Endi ikkita. Yana bitta. Bo'ldi. Yuraqa o'zimizni o'ldiraylik. Mana. Bo'ldi. Ko'rdingmi, men qilichim kuchlimikan? Meniki uchirib yuboradi. Meniki yondirib yuboradi. Endi bir gaviga payulta. Ke, ke, ke. Один, один, давай. Adin, adin. Tatem ishlatib yubording. Ke, uraqa. Endi oloving ham yordam bera olmaydi menga. Nimaga? Senga. Ha ha. Sababi menda qarshilik kuchi bor, olovga qarshilik. Bo'ldingmi? Totem ishlatish shunday bo'ladi. Oldinga boryapman, Mr. Crown. Bitta 100 bola zerikali. Ki bo'pti. Mr. Crown bo'ldi, urma. Endga yo'l olamiz. Kay, sen ham borasanmi? G'alati emasmi? U qara, menga qara, menga qara. O daraxt qara, o daraxt. Albatta bu toporni ustiga bitta yana bitta bosgan pastdagi tarafini terisini oladi. Terisini nima keragi bor bizga? Mr. Crown, mana bu yerga portal qo'yapman. Ana. Mana. To'xta. Bir donagina blokka. Ana. Buni nima qilding? Buni nima qilamiz, Mr. Crown? Ikkalasini bittasiga kiramiz. Qorasiga kiramiz. Ana. Yo, Mr. Crown, bu nima qilganing? Olib ketdimmi? Bo'pti, sog' bo'lasizlar. Kim birinchi ajdarhoni o'ldirdi? Shu zo'r. Ye. Ye. O'lib qoldim. Hech yo'q. Sabr qilib tur, Mr. Crown, menda kirka bor. Qayerga o'tib ketgan uyim? Sindi. Afsuski, pastda paydo bo'ldik-da. Doim shunaqa bo'ladi. Mr. Crown. O'zi. Ketib qoldi. Voy, блядь, uyim qayerga o'tib ketdi meni? Meni yo'qotib qo'yibdi bittasi. Men o'lib qoldim-da. Minecraftda uy O'ldim. qurma. Hı? Hozirgi Minecraftimizda uy qurma. Maza qilib epik narsalar. Biz hozir endi Dragon yonidamiz. Juda kuchli. Mr. Crown, senda ili anov bormi? Ili fireworklar tasha menga. Qanaqa firework? Raketalar. Nima qilasan uni? Menga kerak, uchaman. Hammasini bering. O, topdim uyimni. Qadrdonni topdim. Yo'q. Yaxshi, rahmat. Endi men ketdim. Mr. Crown, men Nima sen? O'lib ketyapman. Men pastga qarab yuribman o'zi. Ular ko'zga qarab qo'ymaydi. Ya qo'na olmadim. O'shaning uchun nima qilib unaqa qilib qo'yish. I, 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 i. Endi Dragon chiponni tushib ketdi. Mr. Crown, men hozir senga yordam beraman. Men nima edi? Jonlarni to'ldiruvchi ularni o'ldiraman. Sen Men Dragon o'ldiraman. Tupuryapti u. Lamami? Yo'q. Yo'q, qo'ram. Ma. O'lmayapti-yu. Urmayapti. Tamam bilan hal qilaman. Ta'sir qilmaydi ekan bunga. Avval jonlarni yo'q qilish kerak. Bab, yana bitta ta'sir qildi endi. Yo'q, nega qo'na olmayapman? Ey, sizlar O'qqa ur, meni qo'raman. chaqirmoqchiman. Uyim bitta. Ah, ifloslar meni talayapti bu yerda. Ey, Biz endi dragon urmoqchimiz. Ay, yo'qol. Aa, o'ldirib qo'ydi. Yo'q, to'sa, nega bu yerga qo'nib bo'lmayapti? Qani biz borda? Yu, kattalashib ketibdi-yu. Vizirga ham borib kelib, vizirni o'ldirib, o'tgan safargi videomizda vizirni o'ldiramiz nima bo'lgani, hali ham esimda. Albatta. Birinchi o'lib, men o'lib qolgan edim. Men oxirida taslim bo'lmaganman. Va sen uni o'ldirishga muvaffaq bo'lgansan. Nima sotyapti uni? G'ilay. Tegmadi. Yo'q, bu yerda yo'q ekan kristal. Men kamonni hayya hayya ko'raman hozir. Uzoqdan. Bu yerda kristal nega yo'q? Tegmadi. U zombini o'ldirdim. Sen endi Voy, zombi. o'ldi. Kim o'ldi? Portlatdim bitta unaqani, kristalni. Bitta i. Yo'q. Nima bo'ldi, Mr. Crow? Nimani uryapti meni? Iye, meni ham o'ldirdi. Voy. Hech kim urgan yo'q seni. Men uni endi uni Zaharlar. Endi men urdi. Barcha qalasalar. Yoriq qil. Joni ko'p buni men eng zo'r qilichda ursam ham o'lmayapti. Mr. Crow bo'ldi. Portallar, mayoqlarni yo'q qilmaymiz. Biz shunchaki portlatib yuboramiz. Nimani? Dragonda. Menda dinamitlar bor. Kun qil. Kun, kun. Kun senga nimaga kerak? O'ldirib qo'ydi. Uyimni topolmayapti. Dragon it. Do'stlar, narsaga yo'g'ib qolib to'g'rilab olaylik. Qani bizning portalimiz? Bu qo'y topdim men. Yo'q do'stlar. Biz 85 ta qo'y topib jangdamiz hozir. G'irt g'alati joyda paydo bo'ldik-da. Chiqish bo'lim. Bu bandadagi zinalarga o'xshaydi. To'g'ri. O'tiryapti o'zi o'zi. Yo'q. O, yana topdim uyimni. Nima bo'ldi? Yo'q. Dinamitni portlatish kerak. Menda hozir qani u? Topdim. Dinamitni portlat, Mr. Crowan. Jajjalga yo'q, nimada portlataman? Afsus. Portal chiqarib ko'raysin men tirimda. Fire ham yo'qmi? Olovli hech bir. Qilichda portlatsa bo'lmaymi? Yo'q. Men keldim. Men sizlarni mehmonga chaqirdim. Biz Ender Dragon urishimiz kerak. Yo! Qoch, Mr. Crow, qoch u yerdan. Joni ham hech qancha ketmadi. Ha, xo'ramim yo'qol. Endi meni yomon asab tuzarkan lekin. Bitta urib o'ldiraman qancha. Bitta urib o'ldiraman ki. Yonib ket. Bizga bloklar kerak do'stlar, blok qazib olamiz biroz. Uchyapti u endi men. O'ldi. Ko'proq bloklar kerak do'stlar. O'ldi endi. Ana o'ldi. Kim o'ldi? Endi men. Endi men. Ey, yomon. Lekin quvondim. Do'stlar, bizga ko'proq bloklar kerak. O'ldim. Endi nima o'ldirib qo'ydim? Biz telefonda o'ynayapmiz. Telefonda o'ynash uncha oson emas. Kompyuterda o'ynash oson emas. Ha, to'g'ri aytasan, lekin men betardan betarga shuncha unaqa oldim men. Men qo'yib tashlayman hozir. Nima olding? Notebook kelibdi. Shu yerda faqat buzilib qolgan. Portalda nima bo'lmayapti? Kay tiyma, ishlamaydi. Ya. Shunday. Do'stlar, buni bu yoqqa olamiz. To'xtatib turaylik. Do'stlar, mana bo'ldi, ishimizni ham tugatib oldik. Ko'proq bloklar kerak. Men jonlarim ko'p. Qayerda edi chiqish? Topdim chiqishni. Bu yerda portlatamiz, portlatamiz, portlatamiz. O'zim ham o'ldim. O'sha uchun eng yaxshi unaqalar qilish. Kim bu yerga portallar qo'yib tashladi? Nimasi? Mr. Crow bu nima qilganing? Mana Mr. Crow qo'yib tashlagan. Ha. Senga kamimni kim uryapti? Ha, it. Dragon kiyapti asab. Bizga bloklar kerak, do'stlar. Nima qilyapsan? Bular sindiryapman. Senga teshigi qoldi. Yo'q. Afsus do'stlar, negadir qo'na olmayapmiz. Men chetdan pastdan turib o'ldiraman. Yo'q qilaman. Senda kamon bor, o'q ham bor. O'qis tomonga keladi. Kuch olayotganda sindirish kerak. O'shanda joni ketadi. G'ilay qo'yolmadi. Yo'q, ustida. Endi kamon bo'lsa, senda kilka bor. Ha. Mr. Kromo, seni hozir oldimga tepa qilaman. Shu yerdan sen uzoq. Bittada qo'ydim, bittada. Mana uryapti meni. Hech tushib ketma. Mr. Kromo, senga nima dedim men? Qaytaman men. Tushib ketma dedim-ku. Tushib ketayotganda aytding. Qolmadi shekilli. Hali bor ancha. Nechtasini yo'q qildim men? Iye, do'stlar, bizda sila kuchi bor. Otolmaysan keyin sila bo'ladi. Xo'p, do'stlar, bizga bo'ldi. U mening asabimga tegdi. O'qim nechta qoldi? O'qim 10 dona qoldi. Sen hozir meni ko'rasan. Enter Dragon. Meni oldimga kelgin, sen hozir senga qo'rg'oshinni ko'rsataman. Qo'rqib ketdim. Men bitta olay turibdikan endi men. Bunga qarasam ko'z katta ikkita. Yo'q do'stlar, o'lib qoldim. Ana unaqalar tugadimi buni? Kristallar? Yo'q, hali juda ko'p. Ellichalardan menga ber. Ammo urib tashlayapti meni. Jon to'ldiryapti u ham. Endi men o'lmayman. Jon to'ldirsa biz shuncha mehnatimiz bir pul. Endi men jonchasi qolibdi. Ketdi joncha. Iye. Do'stlar, hamma narsamizni qildik. Voy bila. Ellichalar menga berdi. Ey, mo qara sen, qara, qara. Sen yuvoldingmi? O'zim zonangim borib oldim. Ellichalarni berchi, men ham tushib ko'ray. Nima? Ketdikmi? To'xtab tur. Shu orqamdan kimdir uryapti, qarab ol. Qara. Mana kelyapti. Ko'r uni. Bo'ldi, qochaver. Bag'ringni o'ldiraman. Ha, itlar o'lib ketdi. Bolalar, Ha, xarita yo'q-a bunda? Yo'q. Xaritani nima qilasan? Sen bizga yordam bersang bo'lmaydimi? Uyim yo'qotib qo'ydim. Uyingga seni do'stim. Yaramas. Kim o'ldirdi? Xullas kalom bo'pti. Mayli do'stlar, Kay ketyapti. Elitlar meni ber, men uchib yo'q qilaman. Meni hali mushaklar bor. Bu yerga kel, oldimga. Do'stlar, Kay ketdi. Yaqindaman. Mana ola qil. Mana bu fireworklar. Oldingmi Mr. Crown? Ha, bo'pti. Bo'pti bola. Bo'pti, kay. Mr. Crown bo'la qol. Cho'qol. Tushunmayapti. Uchishni bilmaysan ekan-u. Ha, uchyapman. O'ldir hammasini, men pastda yo'q qilib turaman. Bu yerga kelsin Najda. Ha, tushib oldim. Esim o'lib qoldi. Qoran tushdi bu yerda. Do'stlar, omadimiz kelmayapti negadir. O'yin qatdi do'stlar. Ha, bo'ldi ishlar do'stlar. O'z jonimni qurbon qildim. Mr. Crown oldimga kel va menga ber hamma narsangni, elitralarni. Men bitta elitlar bilan yo'q qildim. Hozir bitta yo'q qilay. Nima yo'q qildim lekin. Afsus do'stlar, bu videoda endi Dragon'ni o'ldira olmadik. O'ldiramiz hozir. O'ldiramiz. Mr. Crown, sen tezroq mayoqlarni yo'q qil, bo'ldi. Axir bizga qo'yib ber. Bo'ldi ana. Nechta qoldi? Bitta. Yo'q qil uni ham. Birozgina joni ketdi. Hozir bitta qoldi xolos. Mr. Crown, tezroq yo'q qil ularni. Teleport qildingmi? Ha, bo'l tez-tez Mr. Crown. Bitta qoldi ekan. Mana bittada chamonda qo'rqaman mana shu yerda. Bo'l tez-tez Mr. Crown. Va bo'ldi. Qolmadimi? Yo'q. Tezroq yana bu yerga kelib o'ldirishga yordam ber. Tepadan qo'rqyapman men. Do'stlar, yarimtadan kam joni qoldi. Biz unga qo'rg'oshinni hozir ko'rsatib qo'yamiz. Bu yerga kelsin u. Ha, tegdi. Va keldi do'stlar. Hozir qo'rg'oshinni ko'rasan sen. Portladi. Bo'la qol Mr. Crown, ota qol. O'qim tugadi hozir, yoningga bo'lyapman. Do'stlar, o'ldiramiz. Do'stlar, hozir Ota, keldim men. Tapor kuchsiz, mana u. Xo'p, do'stlar, nega kamonni o'qitasi bo'lmadi? Xo'p, do'stlar, kam jon qoldi. Hozir keladi u. Men ham kelyapman. Mana ekan, o'zim patibsan. Mr. Crown, qayerdasan? Keldim. Odamga ketyapman. Afsus. O'ldirdimi? Bo'la qol Mr. Crown. Elitra bilan chiqish qiyin ekan. Urma. Tezroq o'ldirish kerak. 8 HP. Hey. Yo'q, uyatdi. Qochdim bitta. Ajdarho shu yerda. Arqamdagi urmasin. Kam jon qoldi, tezroq Mr. Crown. Kelyapman. Ha, it. Hit quvarding. Kela qol sen hozir yo'q. Voy, biroz Enderman bo'lgan itdan tarqagan bo'lgan. Do'stlar, u hamma yerga zaharlardan otyapti. Oltin olmalar ham kam qoldi. Hozir o'zim Kela qol. Shunday. Yo'q. Joni ozgina qoldi, do'stlar. Endermenlar, sizlar hali ko'rasizlar. Kreativ vaqtini so'rasam kam joni qolib turibdi. Tezroq ikkita uchta zarbaga u yo'q bo'ladi u, Mr. Crown. Ketyapman. Videomizdagi maqsadimizga erishishimiz kerak. Maqsadimiz mana shu iflosni o'ldirish. Zaharlar ta'sir qilyapti. Qancha joni qoldi? Mr. Crown ura qol, men ham yetib keldi. Buyapman, mana kam joni qoldi. Tushib ketdi. Sen shu yerda ekan. Voy, iflos endirmayman. Ko'ziga qaragan bu. Nima, qasosi bormi bular? Dadasi nima balo endirmay bilarmi? Endi Dragon dadasi bilarmi? Do'stlar, hozir maqsadimizga erishishimiz mumkin degan edim. O'lib qoldingmi? Yo'q, ketib qoldi. To'xta, men ham bildim. Yaramas endermenlar. O'ldingmi? Men o'ldiraman. Demak, menga ekan. Hamma menga ishonmoqda. To'xta! Qochib ketdi. O'yin yana qotdi, do'stlar. Ha, qochish kerak. O'ldiraman. Xo'p, do'stlar, Mr. Crown qayerdasan? Joni kam qolgan, tezroq yo'q qilishimiz kerak. Yaramas enderlar. Bo'la qol, Mr. Crown. Yaxshi, do'stlar, biz maqsadimizga erishdik. Mr. Crown. Videomizdagi maqsadimizga erishdik, do'stlar. Menga bari. Yo, menga bermadi. Yo, Nechinchi darajasan? 24 da qo'yib ketdim. Meniki 60. Bu yerga kel, Mr. Crown. Rahmat, men o'ldirgandim. Mening oldimga to'rt do'stim. O, itarib shu. Aa, yana uryapti. Kendi. Zo'rinki. Suvga turgan ha. Bo'ldi. Tayyormisan, Mr. Crown? Do'stlar, bu videoda siz bilan Cartier Minecraft va Mr. Crown bo'ldi. Videodagi maqsadimizga erishdik. Sizlar bilan xayrlashmaymiz, ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr. To'xta, video yakunlamay tur. Men hozir zo'r narsa qilaman. O'xshamadi. Mayli do'stlar, sizlar bilan xayrlashmaymiz, ko'rishguncha deb qolamiz. Fitish, ana ko'rdingmi o'xshadi.